Шоколад тарихи. Xabaringiz bormi? Eng katta shokolad plitkasi Buyuk Britaniyada Thorntons fabrikasida 2011-yilda tayyorlangan. Uning vazni 5 tonna 792 kilogramni tashkil etgan. Shokolad tarixi Lotin Amerikasidan boshlanadi. Shokoladni birinchilardan bo'lib tatib ko'rgan insonlar zamonaviy Meksikaning janubida miloddan avvalgi 1000-yilda yashashgan. Shu hududlarda istiqomat qiladigan aholi kakao loviyalarini yetishtirishni boshlagan. Biroq ushbu ajoyib mahsulot shokoladning uzluksiz tarixi Keyinchalik Maya hindulari tarixi bilan bog'liq. Maya hindulari kakao donlarini suv bilan aralashtirib, hosil bo'lgan kokteylni ichishgan. Bu ichimlik achchiq va sovuq bo'lib, zamonaviy qattiq va shirin shokoladga umuman o'xshamagan. Mayalardan keyin bu hududlarni zabt etgan atseklar ham ularning an'analarini davom ettirgan holda shokoladni suyuq holda iste'mol qilishgan. Atseklar uchun kakao urug'lari shu qadar ahamiyatli bo'lganki, qaysidir vaqtlarda ularni pul o'rnida ishlatishgan. Ular kakao urug'laridan tayyorlangan ichimlikni shokoladl deb atashgan. Ushbu so'zdan shokolad so'zi kelib chiqqan. Uzoq vaqt davomida yevropaliklar bu ichimlikning mavjudligi haqida umuman bilishmagan. Shokoladni ilk bor tatib ko'rgan shaxs Hindistonga borish uchun o'zining dengiz ekspeditsiyasini tashkil etishga muvaffaq bo'lgan sayyoh Kristofor Kolumb hisoblanadi. Biroq ichimlikning ta'mi sayyohga uncha ma'qul kelmagan. Yevropaga esa ichimlikning retseptini Meksikani zabt etgan Hernan Cortes olib kelgan. O'zgacha ta'mdagi ichimlik to'g'risidagi gap-so'zlar butun qit'a bo'ylab tez tarqalgan. Biroq ichimlikning qimmatligi tufayli faqat yuqori qatlam vakillarigina uni iste'mol qilish imkoniyatiga ega bo'lishgan. 16-asrning boshida ispaniyaliklar shakar shokoladning ta'miga ijobiy ta'sir ko'rsatishini va ichimlik yanada mazali bo'lishini aniqlashgan. Ular ko'p yillar davomida shokolad tayyorlash retseptini sir tutishgan. Ammo sayyohlar tufayli xushbo'y ta'mli shokolad haqida boshqalar ham ma'lumotga ega bo'lishgan. Keyinchalik esa Angliyada shokoladli uylar paydo bo'lishni boshlagan. U yerda yuqori qatlam vakillari shokoladli ichimlik ustida suhbatlashishgan. 1850-yillarda esa Joseph Fry kakaoga suv o'rniga ko'proq kakao yog'ini qo'shish natijasida qattiq shokolad hosil bo'lishini aniqlagan. Shunday qilib, hammamiz sevib iste'mol qiladigan qattiq shokolad plitkasi kashf etilib, mahsulotni dunyo bo'ylab ommaviy ishlab chiqarish boshlangan. Hozirgi kunga kelib, hattoki shokolad kuni mavjud. Har yili 11-iyulda shirinlik sevadiganlar tomonidan xalqaro shokolad kuni World Chocolate Day nishonlanadi.